Shuncha daromad topish mumkinmi? Ha, albatta, topish mumkin. Qanday qilib deysizmi? Hozir aytaman. Assalomu alaykum, Mingbuloq ahli. Barchangiz tumanimizdagi xizmat qilayotgan, uzog'ingizni yaqin, og'iringizni yengil qilayotgan yagona taksi 1089 kompaniyasiga qo'ng'iroq qilib, shuncha daromad yoki bo'lmasam bundan ham ko'p daromad topish mumkin. Qanday qilib deysizmi? Buni yo'li juda oson. Onlaynga ehtiyoj sezilganda Mingbulog'imizdagi 1089 qisqa raqamiga qo'ng'iroq qilasiz va har bir buyurtmangiz uchun 500 so'mdan bonus taqdim qilinmoqda. Ushbu yig'ilgan bonuslaringizni naqd va plastik karta orqali olishingiz mumkin yoki bo'lmasam barcha kommunal to'lovlarga ishlatishingiz mumkin. На जाने मेरे दिल को क्या हो गया. Nimani kutyapsiz? Hoziroq 1089 qisqa raqamlariga qo'ng'iroq qiling va o'z bonuslaringizga ega bo'ling.